أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المحمود هو الله جل جلاله ومصلى ومسلم عليه محمد وآله. الله سبحانه وتعالى يبي عدد مختومر حمد سنة الله بسن أيامر مز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يسلوات سلام الله بسن الله تعالى قليت كان إبادات لرمز قليت كان يحشي أمل لرمز أزبي ريالي بلن قبل وقول بسن حديثة Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu dunyodan vafot qilib o'tayotgan paytlarida bolalarini chaqirar ekan, farzandlarini. Farzandlarini chaqirib turib, "Ya bunayya, uzkuru sohibar raqif" deydi. "Ey bolalarim, farzandlarim, non egasini eslanglar" deydi. "Non voqiyasini esinglardan chiqarib qo'ymanglar" deydi. "Qalu va man sohibur raqif?" "Ey otajon, non voqiyasi qanday bo'lgan, nonni egasi qanday bo'lgan?" deyishdi. Abu Musa al-Ash'ari roziyallohu anhu o'lishidan oldin shu voqiyani chiroyli qilib farzandlariga tushuntirib, keyin dunyodan o'tib ketdi. "Men eshitganman" dedi. "Innahu fi man kana qablakum" sizlardan oldin o'tgan insonlarning ichida bir rohib bo'lgan edi. Rohib xristian dinidagi eng taqvoda, dinda kuchli odam. Bir rohib bo'lgan edi va u rohib Abadalloh 70 sanadan 70 yil savmoasida o'zini ibodat xonasida Alloh taologa ibodat qildi dedi. Uylanmaydi, bilasizlar. Turmush qurmaydi, boshqa qilmaydi, faqatgina Alloh subhanahu va taologa ibodat bilan o'tkazadi hayotini. Savmoa deydi Qur'oni Karimda, loydan bo'lgan bir uyi bo'ladi. Shu uyiga kirib oladida bozordan ba'zi paytda muhtoj bo'lgan narsalarni olib keladi, bo'lmasa doim mana shu uyda yashab ibodat qiladi. Abadalloha 70 sana, 70 yil Alloh subhanahu va taologa ibodat qildi. Kunlarning birida bozorga chiqdi dedi. Bozorga chiqqandan keyin faro'a imro'atan jamilatan fafutina biha. Chiroyli, go'zal bir ayol kishini ko'rib qoldi dedi. Ya'ni 70 yil ibodat qilsa, u yoshi katta bo'lgan. Shuning uchun fitna hech kimimizdan uzoq emas. Alloh subhanahu va taoloning hisobi, Alloh subhanahu va taoloning sinovi birortamizdan uzoq emas. 70 yil bo'lgandan keyin yoshi bir yerga borganda bozordan savdo qilayotib bir ayol kishini ko'rib qoldi. Hadisini davomida fazalla ma'aha sab'ata ayyam. 7 kun haligi ayol kishi bilan qolib ketdi. Zino qildi. Bir umr ibodatda o'tgan. Faqat rukuda, faqat sajdada Alloh subhanahu va taoloning zikrida, shukrida o'tgan. 7 kun zino qildi, summa afaq. 7-chi kuni o'ziga keldi. "Menga nima bo'lyapti?" dedi. Qayerda qoldi shuncha qilingan ibodat? Qayerda qoldi shuncha qilingan taqvo? Bu nima degan gap deb o'ziga keldi, o'ziga o'zi nazr qildi. Ont ichib, qasam ichib aytdiki, "Men yurtimni bosib chiqib ketaman, Alloh taoloning yo'lida yuraman. Bir qadam tashayman, sajda qilaman" dedi. "Bir qadam tashayman, sajda qilaman. Shu asnoda men yurib ketaveraman" dedi. Bir qadam tashladi, sajda qildi, bir qadam tashladi, sajda qildi. Shu asnoda yo'l yurishlikda davom etdi. Yo'lda ketayotganda o'zini yurtidan chiqib cho'lga kirdi. Cho'lda bir joyda odamlar to'planib turishgan ekan. 12 ta odam. Isna ashar miskin deydi. 12 ta miskin. Boyagi miskinlarni ko'radi-da, shularni safiga borib qo'shilib o'tiradi. Qorni och, yeydigani yo'q, ichadigani yo'q. Bir boy odam bularga har kuni 12 ta non olib kelib, shularga yetadigan nonni berar ekan. Bu odam 13-si bo'lib safga qo'shildi. Qo'shilgandan keyin nonni olib keladigan odam har biriga bittadan yetadigan nonini berdi-da, bu odam ham non oluvdi, o'tirganlarning bittasiga non yetmay qoldi. Qola ayna raqifi. O'tirganlarning bittasi aytdiki, "Meni nonim qani?" dedi. "Qolama zalamtuka shay'an." "Men senga zulm qilmadim. Har kuni men 12 ta olib kelaman, bugun ham 12 ta olib keldim, berdim" dedi. Boyagi odam tushundiki, ya'ni men o'zimni haqqim emas, birovning haqqini olib qo'yibman. Shuning deb ham men gunohga qolmayin dedi. Qo'lidagi nonni olib boyagi odamga berib, yana yo'lda davom etdi. Hadisni davomida sunna mat dedi. So'ngra dunyodan o'tdi. Biz hammamiz dunyodan o'tib ketamiz bir kun kelib.
birorta odam hayot topib ketmaydi. So'ngra dunyodan o'tdi dedi. Hadisni davomini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytib berdi. So'ngra Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida hisob kitob qildi dedi. Har birimizni Alloh subhanahu va taolo hisob kitob qiladi. Farishtalarga aytdi, 70 yil qilgan ibodatini tarozini bir tarafiga olib kelib qo'yinglar dedi. Qo'yishdi. Nima gunoh qilgan bu banda dedi. Qaysi gunohni ko'p qilgan? Qayerda oyog'i yiqilgan, chalingan bizni tilda aytdi. Qayerda adashgan? 7 kunlik qilingan zinoda olib kelib qo'yinglar dedi Alloh taolo. 70 yillik ruku sajdani 7 kunlik qilingan zino bosib qo'yiladi. Do'zaxga deb hukm qilindi. 7 marta 7 kunda qilingan zino 70 yillik ibodatni yuvib tashladi. Bo'ldi, bu do'zaxi bo'ldi. Buni yana bir ibodati bormi, amali bormi, solih Alloh taologa qilgan yaqinligi bormi deydi. Bir nonni ko'tarib kelishdi. Cho'lda turgan paytda miskin odamlarni nonini olib turib, meni haqqim yo'q ekan bu narsaga. Bu bergi odamni haqqi ekan deb turib, nonni qaytarib berib ehson qilgan deb taroziga qo'yinglar dedi Alloh taolo. Taroziga qo'yilgandan keyin 70 yillik ibodat bosmagan zinodi bitta Alloh taolaning yo'lda qilingan ehson, ixlos bilan qilingan non bosib qo'ydi. Shuning uchun hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Fala tahqiranna min al-ma'ruf shay'a" biror bir yaxshilikni kam, past deb hisoblamanglar dedi. Odam alayhissalom bitta xatosi bilan jannatdan quvilgan. Iblis bitta xatosi bilan Allohning rahmatidan quvilgan. Abu Hurayra qilayotgan bitta nafil amali bilan jannatda yuribdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda Bani Isroildan bo'lgan bir zinokor ayol itga suv bergani uchun jannatga kirib ketdi dedi. Chin ixlos bilan itni sug'organligi uchun uzun hadis bu. Itni sug'organligi uchun jannatga kirib ketdi dedi. Alloh subhanahu va taolo bizni ibodat uchun yaratgan. Qaysi amalimiz qabul bo'layotganligini Alloh taolo bizga bildirmagan. Va xuddi shu bilan birgalikda qaysi gunohimiz bizni Allohga yomon ko'rdirib qo'yishligini ham Alloh taolo bildirmagan. Shuning uchun har bir ibodatni qilayotgan paytda balki shu ibodatim, shu amalim Alloh taologa yoqib qolarmikin deb niyat qilaylik. Xuddi shu bilan birgalikda har bir gunohni qilayotgan paytda balki shu gunoh meni Allohning rahmatidan uzoqlashtirib yuboramikin deb o'ylaylik. Mana shu ahli sunna val jamoani e'tiqodi bo'ladi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله سبحانه وتعالى بلب الميدان عبادتنا مسخبول مقبول قسن günahın olsun, kemçelik hatalarımızı özü geçirsin. İkele dünya sabat bugün insanlara kadar dağılsın. Bundan ki yenge azmiyetin, adidetin ve senevatin, medide bir neçe yıllar Ramazan rozaları yetkizip, dünya ahiret yahşiliğini verip, dünya ahiret yamalıgiden özveran ile esersin. Bir rahmetke ya, arhamar rahimin.